Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan doimgidek Minecraft kanali. Xo'sh do'stlar, hozirgi rolikda men sizlarga qanday qilib Windowsni kompyuterga fleshka orqali o'rnatishni, buni disk orqali ham bir xil o'rgataman. Demak do'stlar, sizdan talab qilinadigan faqat videoga like bosib kanalga obuna bo'ling. Ha, aytgancha do'stlar, videoni oxirigacha qoldirmasdan tomosha qiling va siz ham bemalol kompyuteringizni Windows qiling. Xush kelibsiz. Xo'sh do'stlar, hozirgi videomda sizlarga qanday qilib Windows mana kompyuterga o'rnatishni ko'rsatib bermoqchiman. Demak, mana ko'rib turganingizdek, bu fleshka orqali Windowsni kompyuterga o'rnatamiz. Oldingi videoda sizlarga qanday qilib kompyuterga Windowsni fleshkaga kompyuterdan Windowsni ko'chirishni o'rgatgan edim. Demak do'stlar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'ling. Men videoni boshladim. Birinchi navbatda hozir kompyuterni yoqamiz. Keyin F2 yoki mana bu yerda yozadi kompyuterni yozadi qaysi tugmani bosish kerak ekanligini. F2 da yoki F2, F1 ana shu yerdagi tugmalardan birini ko'rsatadi yoki yuzimiz bosib ko'ramiz bitta-bittadan. Ko'pincha F2 va F12 yoki del tugmasi bo'ladi, ana bu del tugmasi. Xo'sh, yoqib bosamiz. Mana pastda yozadi menda. F2 please wait dedi. Mana bunaqa oyna chiqadi bizda. Endi bu yerda mana botga o'tib olamiz. Buning uchun mana o'ng tomonni bosamiz, o'tamiz. Mana bu 100 beni birga chiqarib qo'yamiz. Buning uchun mana yozib qo'ygan F5 va F6. F6 bizga tepaga ko'taradi, mana F5 pastga tushiradi. Men bosib ko'rsataman. F5 F6 birga chiqaramiz. Mana bu yerdan F10 ni bosib enter ni bosamiz. Demak, mana ham ko'rinib turibman, mayli, hech qisi yo'q. Yonadi bizda. Hech nima tegilmayapti bu payt. Va ana bu yerda 100B deydi. Shu va 5 ta bo'lmasa internetni bosamiz. Ulgurmay qoldik. Ulgurmay qolsa Ctrl Alt D ni bosishimiz kerak. Xo'sh, demak. Mana bu bosganimizda qaytib ishga tushiradi. Shu 5 ta nuqta bo'lmasi internetni bosamiz. Internet bosdik. Bizga ko'rsatadi. Bu yerdan biz o'zimizga keraklisini talab olamiz mana. Birinchisini bossangiz yaxshiroq. Masalan, 32 qilmoqchi bo'lsang, 64 2. Bu 100 belarning farqi 100 be 3, 100 be 2. Mana shu men 32 razryadligini, ya'ni bitligini qilmoqchiman. Shunga bitta enterni bosib tanlab olaman. Hozir xira bo'ldi qitdi. Hozirgina bu yerda loading files deyapti. Mana fayllarni yuklab olyapti do'stlar. Uzr, sal kamchilik yoki xatolar bo'layotgan bo'lsa videoda. Demak, hozir bizga menyuni ochib beradi. Kutsak. Okay. Начало установки. Хош. Хозир ko'rsatish kerak. Ozgina kutamiz bu yerda, vaqt oladi hamma narsa ham. Do'stlar, tak-tak. Nima uchun 32 ga bosdim men? Chunki mana operativkangizga qaraydi. Operativka xotirangiz 4 dan past bo'lsa, siz 32 o'rnatishingiz kerak, baland bo'lsa 64 o'rnatishingiz kerak. 32 bit bu 86 ham bo'lishi mumkin. 64 64likcha qoladi. Hozir kutamiz. Mana bu yerda hammasi ochiladi bizga. 86 64 86 64 86 64. Agar biz 64 bitga bosganimizda faqat 64lar chiqardi. Bu yerdan biz maksimalni qilamiz. Maksimalni 86. Mana shuni uramiz.
Agar sizning operativkangiz 4 yoki 4 dan baland bo'lsa, 64 nuring, xo'sh, meniki 4 xohlagan nurishimiz mumkin. 64 ni ham, 86 ni ham. Mayli, men 86 ni urib yuboraman. 86 ga bo'lsamiz, men bu yerda mishkaya daletini bo'lsamiz, daletini. Keyin xarab emayaptimi? Unchalik emas. Bu yerdan biz ikkita razdel bor bizda, C va D. Mana mayda razdelda, ya'ni 43 GB, 49 GB'lik razdelga format beramiz. Buning uchun mana formatga bitta bo'lsamiz. Keyin mana dani bossak, bizga format beradi. C diskga format berishimiz kerak, D'ga tegilmaymiz. Zagruzka qilyapti, format bo'ldi. Format bo'lgandan keyin mana dalenga bo'lsamiz bitta mishkani etib, mana ko'rib turganingizdek, biz 1 2 3 5 ta bosqichda. 5 ta bosqichda uzr o'tadi bu Windows. Mana birinchi bosqich tez, ikkinchi bosqichda sekin, 3 va 4 ham tezroq bo'ladi va zavyashimni ustanovka bu sekin bo'ladi. Xo'sh, buni kutamiz do'stlar. Hozir bu o'z avtomatik o'tadi hammasi, tegilmasak ham, umuman tegilmasak ham ozgina kutish kerak bu yerda, xohlasak. Uyda boshqa ishlarni qilib, keyin kelsak ham o'zi tayyor bo'lib turadi uni. Xo'sh do'stlar, bu o'tib bo'lguncha men videoni pauza qilib turaman. Keyin o'tib bo'lgandan keyin nima chiqsa sizga davom ettirib ko'rsataman. 100 bo'lsa, masalan, mana shu 100 bo'lsa, videoni davom ettiraman. Keyin ikkinchi boshlangan payt to'xtataman bitta. Bu ham 100 bo'lsa, bitta to'xtataman. Keyin bunisi boshlangan payt yana boshlayman videoni, keyin bunisi to'xtagan payt 100 bo'lgan payt sizga to'xtatib, hammasini tushuntirib o'taman. Xo'sh, mana 2% bo'ldi. Bu 1 soat, yarim soatda bo'ladigan narsa. Ungacha pauza qilib turamanda, sizga ham buncha kutib turmaysiz. Demak, men hozir pauza qilaman, keyin davom ettiraman do'stlar. Mana ko'rib turganlardan uchalasi o'tdi, mana hozir obnovleniya beradi bir 5 minutga, mana boshlarni. Undan keyin bitta perezagruzka beraman, olib o'tiraman ungacha. Так. Sal cho'zilishi mumkin. O'sha uchun stop qilib o'tiraman, keyin davom ettiraman. Mana bera vaqt ketib, shu o'tgandan keyin bitta mana bosib yursangiz ham yo shu o'tgandan keyin perzagruzka beradi. Bunga hech nima tegilmaysizlar umuman. Mana qayta yonadi. Beraman, umuman tegilmaysizlar. O'tgandan keyin davom ettiraman. Zapusk Windows dedi, yonagonda bo'ladi. Hozir. Mana vera yozibdi. Mana vera programma obnovleniya parametr registra deb o'z obnovit qilibdi narsalarni, programmalarni. Ona nevera zapuske deyopti, şundan gen oz devam ettirip gitar. Hoş. Ona verin devam ettirip gitip ötü bir günden gen yana devam ettirip ama videom oz pauza yapayım. Ona oz zavirişenin ustanovki ötü. Bu yerda endi mana yozibdi.
Da perzagro sevgilerine onu görürüz. Ol yine kutsak bölendi. Ah, hazır video alındı. Hazır. Merhaba oğuz, ben ötedim. Ben tekilmedim, ben ötedim. Ben harap edip tırnavladım. Demek ki. Görüşmem birer. İsimle yazış gerek. Ne premier de yoktu. Yani biz namına birer yaptı. Andrei'di. Hoqla yalnız yazalımız. O zaman kompüterin üzerine otuna yazsak hem böyledi. Yani bir Dari'ye bulsamız. Okey. Bana birer kod koyuş süredi. Kiremiz kod. Şuna basıyorsak. Özü bölədi ustanovka. Xoş, demək. Hazır Windows zəvərişi nə bölədi? Yəni, tüqətəli yaptı. Hopşi, örnətəlişi. Ay, yon oldu. Windows'uma tam ötüb böldü. Xoş, demək video qanunu ötəbdir, like basıb, kanal abunə bilirlər, kengi videolar, kengi videoda driverlər yönləşdik görürsün, tamam. Oz yon olsa, işin çox sorqlarımız doğru ötkən mi yox mu? Ah. Windows bəgən fəyət xud düşünə bilərdi, zərbəl, dizaynları bir. Qalatıroq katta katta şunları driverla ustun fiqgandan keyin hammasi joy-joyga tushadi. Demak dostlar, keyingi videogacha xayr. Sog' bo'ling.